20 million naqd pul beraman, buva. Ha, yo'q, ko'p. Moshin qarang, endi men ko'rgan narsamni aytishim kerakda. To'g'ri. Moshin полный краска. Краска, Buva, полный краска. Keyin ikkita orqa tomon фар chik qo'yilgan. Plomba degan narsa yo'q orqalari. Ikki tomon ham arqa крыло si фар chiki bilan shunday kesib qo'yilgan. Qo'ygandir, biza 5 yildan beri bilaman mashina. Ya, endi Qo'ygandir egasi. Shunday bo'lganda mashina. Ha. Uni hozir sizdan olib kimgadir to'g'risini aytib berishim kerakda. Misol, mana bu mashinani oldim, краска si qayerga aytib berdim. Olgan odam shtobi bilib olgani yaxshi. Shunday. Mashina soni bular, motori asta yoqqa kelyapti, buva. Bu birinchi xarajati. Полный краска. 20 million yaxshi so'radim lekin. Nechi pul bo'lsa beraman deyapsiz. Buvajon, aytib ko'raman, kimgadir muhim bo'lsa oladi. Ha, kamroq. Xo'p, shuncha bo'lsa bera olaman, balam deb ochiqroq qilib aytingchi. Aytib ko'raman, buyog'dan kimdir olsa olsin, buva. Shu yoqqacha keldingiz. 30 bo'lsa beraman, bo'lmasa. O'zi ham. O'zi ham. Bo'lmasa 20 millionga bir ikkita yaxshi qo'yib bermay. Ya, qo'ydi qo'ying, mashina xudo xohlasa bir ishlab tursam, yana bir yildan keyin yaxshi oylikni olsangiz, kelsangiz bitta mashina beraveraman. Oylikni o'ziga ham. O'zi buva menga bir tika olib berasiz qachondir. Ha, tiko 5 million, 6 million nari borsa. Bir oylikka tiko beradi hozir. Lekin mashinalar narxi taylagan. Otam, mana shunday narxlar sal-sal pastga ketgan. Endi o'g'illaringiz balkim qo'yib berar, qo'yib bermas, Instagramdan ko'rib borsangiz, hozir mana buni 20 million so'radimki, buva, Instagramda. ko'rsangiz, buni hozir 20 million so'radimki, buva, To'g'ri. juda zo'r narx so'radim. Yoshingizni hurmat qilgan holatga zo'r narx so'radim. 2002 soni strambilar, endi полный краска, ikki tomon arqa фар qo'yilgan, усилитель lar qo'yilgan. O'zi bu narx olmaychi edim. Endi sizni hurmat qilib 20 million so'radim. To'g'ri kelsa bering, buvajon. Yo'q. Xo'p. 30 million bo'lsa beraman deyaptilar. 2002 ko'ringlar, akalar. Kimga muhim bo'lsa Nexia 1 2002-yil soni strambilar, полный asijit bo'lgan, 30 million bo'lsa beraman deyaptilar ekan. Bu ham Oladigan bo'lsa olsin. Oladigan bo'lsa ko'rsin. Bu ham bir 5-4 minut turib turing bo'lmasa. Yo, mayli. Oladigan bo'lsa ko'rsin, bo'lmasam Ha, shu. kelishsa yana bir Mayli, mayli. endi sizni xafa qilmay jo'natayapman bu. Mayli. Shuncha hurmat qilib Buni kelibsiz. man sotganman bunga. O'g'lingizga? Ha, nimani bir koronavirus berdim, dori pora kerak bo'ldi, bunga sotib yuborib edim. O'zim bir tika olaman deb yuribman, olib, mol pora qiladim. Agar tiko kelib qolsa 5-4 millionga olsam bu, sizga shunday подарка qilaman, labz-labz. Telefon ham qildim sizga. Pulingiz ham kerak emas, shunday подарка qilaman. Yaqinga telefon ham qildim, bir tikoni chandirdan kelgan ekanmiz sizlarga. Yana bir tiko kelgan ekan. Endi Shona bilan gaplashgansiz, o'zim bilan gaplasha olmagansiz. Ha. Lekin bu hozir sizni yozdirib qo'yaman. Nasib. Qayerdan sizniki? Man Jiynovdan. Jiynovdan. Hamma ko'rib turadi, bir tiko olsam, jiynovlik bir buva va'da qilganman deb sizni shunday chaqirib beraveraman. Pulingiz kerak emas, xo'p? Mayli. Duoga bo'lasiz faqat. Mana dori pora kerak bo'ldi, sotib edim. Joni sog' bo'lsin bu.